Assalomu alaykum. Efirda sifat nazorati ko'rsatuvi. Bugun biz vitaminlarning koni, suyaklar mustahkamligini saqlashda ahamiyatli mahsulot smetananing sifatini o'rganamiz. Doimgidek ishni mahsulotlarni xarid qilishdan boshlasak. Milki savdo belgisi ostidagi smetana mahsulot hozir qo'limda. Saqlash sharoitini gapiradigan bo'lsak, saqlash sharoiti mana muzlatkichda saqlanib turibdi. Qadoqni o'zi ham buzilmagan. Iste'mol xarid uchun sotib olsak bo'ladi. Mana bu yerda yozilgan yog'lilik miqdori 20%ligi ko'rsatib o'tilgan va yana shunisi e'tiborliki, mahsulotni 100 gram mahsulotda ozuqaviy qiymati yozilgan va o'sha yog' miqdorlari, oqsillar, uglevodlar ko'rsatib o'tilgan va 10 kun muddatda saqlash mumkinligi ko'rsatilgan. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz Kamilka savdo belgisi ostidagi smetana 20%lik, ya'ni yog'lilik darajasi 20%lik bo'lgan smetana mahsuloti. Bu mahsulotimizning tamg'alanishi bo'yicha dastlabki ma'lumotlarni berib o'tadigan bo'lsak, mahsulotimiz ishlab chiqaruvchisi Zirat mas'uliyati cheklangan jamiyati. Saqlash bo'yicha tarkibi to'g'risida, saqlash harorati to'g'risida hamda ishlab chiqarilgan sanasi to'g'risida ma'lumotlar yetarli. Bu mahsulotdan ham muvofiqligini baholash maqsadida namunalar tanlab olib, son laboratoriyada topshiramiz. Ko'rsatuv uchun SE savdo belgisi ostidagi smetana 15% yog'lilik darajasi, ishlab chiqarilgan sanasi 20-fevralda ekan. 7 kunlik yaroqli muddati belgilanganligi mana ma'lumotda ham berilgan. Uning yog'lilik darajasi, oziqlik qiymati to'g'risida ham ma'lumotlar bor. Bu Toshkent viloyatida ishlab chiqarilgan ekan. Mikalina produkt korxonasiga tegishli ekan. Juda ham bejirim ishlangan. Mana qadog'i ham joyida. Juda ham mustahkam qilib mana qadoqlangan. Va iste'molchiga yetarli tarzda bundan qanday foydalanish kerakligi haqida to'liq ma'lumot berilgan. Shtrix kodlari ham joyida. Hurmatli iste'molchilar, mana sut mahsulotlarini xarid qilayotganingizda albatta uni o'sha qadog'iga e'tibor qaratish zarur. Sababi ba'zida o'sha qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar ham uchrab qoladi, ularga stiker qo'yishadi. O'sha stikerlarni almashtirib hatto shunaqa holatlar ham bo'lgan, bizaga murojaat qilishgan. Bugungi sana bo'ladigan bo'lsak, 2 kun, 3 kun hali oldindagi sana bilan ham sotuvga chiqarib qolingan holatlar bor. Bundan tashqari sotuvchi har bitta o'sha mahsulotni yaroqlilik muddati o'tayotganini kuzatib borish kerak. Ba'zi do'konlarga kirsangiz, o'sha yaroqlilik muddati o'tganlarni rastalarga oldinga qo'yib qo'yadi, orqaga yangi o'sha yaroqlilik muddati keyinroq bo'ladigan mahsulotlarni terib qo'yishadi. Iste'molchilar mana peshtaxtalarda yaroqlilik muddati o'tgan sut mahsulotlari bo'ladigan bo'lsa, albatta bu haqda sotuvchiga aytib o'tish kerak. Agarda bu mahsulot shundan keyin ham olinmaydigan bo'lsa, bunda bizni o'sha ishonch telefonimiz bor, 1159 ishonch telefoniga murojaat qilib, mana shu muammoni hal etish kerak. Chunki sut mahsulotlari tez buziluvchan mahsulotlar bo'lganligi sababli, albatta u yaroqlilik muddatidan keyin sotilishi mumkin emas. Uni iste'mol qilganlarning hayotiga, sog'ligiga ziyon yetishi mumkin. Va xarid qilingandan keyin uni o'sha yaroqsizligi ma'lum bo'ladigan bo'lsa, nazorat kassa cheki bilan 24 soat ichida albatta do'konga qaytarib olib borishlari kerak. Hurmatli iste'molchilar, ba'zida bozorlarda yoki boshqa savdo shoxobchalarida ochiqdan ochiq sotilayotgan sut mahsulotlari bor. Bular o'sha suzmalar, qaymoqlar yoki bo'lmasa brinzalar bo'ladimi yoki pishloq mahsulotlari bo'ladimi, albatta ularni sanitariya gigiyena holatiga e'tibor qaratilishi kerak. O'sha suv havoda uni tarkibi buziladi, ustilariga o'sha chang tushlar tushishi mumkin. Shuning uchun albatta uni tegishli o'sha sut mahsulotlari sotiladigan maxsus do'konlardan yoki savdo shoxobchalaridan xarid qilishlarini tavsiya qilamiz. Mutaxassis sifatida aynan shu kabi, ya'ni sut mahsulotlarini xarid qilishda iste'molchilardan faqat ruxsat etilgan savdo nuqtalaridan va shu kabi mahsulotlarni xarid qilishda kim tomonidan ishlab chiqarilganligi, uni ishlab chiqarilgan sanasi
ve istimolga yaroqlik muddatiga e'tibor qaratish maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki biz bilamizki, aynan shu kabi mahsulotlar belgilangan qarorga rioya qilmasdan, ruxsat etilmagan joylarda sotilishi va shu kabi mahsulotlarni iste'molchilar tomonidan xarid qilib iste'mol qilishi, u yoki bu ko'rinishdagi oshqozon ichak faoliyatini buzilishiga olib kelishi ehtimolidan xoli emas. Smetana bu yuqori kaloriyali mahsulot hisoblanadi, hamda yog' ham bor. Shuning uchun semizlikka moyil insonlarimiz va yosh bolalarga ham smetana ko'p iste'mol qilish mumkin emas. Keyin umuman smetananing foydali tomonlari ko'p. Uni tarkibiga keladigan bo'lsak, tarkibida yaxshi bilamiz, kalsiy bor, kaliy, natriy, magniy bor. Vitaminlardan PP, B, E, C, A vitaminlari bor. Bu vitaminlar antioksidant hisoblanadi, ya'ni qarish protsessini kechiktiradigan, sekinlashtiradigan vitaminlar hisoblanadi. Antioksidant bu qon tomirlarini ham tozalaydi, qon tomir devorlarini mustahkamlaydi. Va antioksidant bo'lganligi uchun modda almashinuvini aktivlab, polivitaminlar, ya'ni probiotiklar moddalarimiz aktiv bo'lishiga, kletkalarni yana qayta tiklanishiga yordam beradi, ya'ni kletkalarni sog'lom bo'lishiga yordam beradi. Mahsulotlar xarid qilindi va shu kunning o'zida sifatini tekshirish maqsadida laboratoriyalarga topshirildi. Mutaxassisimiz mahsulotlarning tamg'alanishi va yorlig'iga chuqurroq e'tibor qaratdi. Ko'ramiz, bu borada kamchiliklar bormikin? Bizga taqdim qilingan 3 turdagi sut va sut mahsulotlari turkumiga kiruvchi smetana mahsulotlarini tamg'alanishi bo'yicha gapirib o'tamiz. Tamg'alanishi bo'yicha amaldagi texnik reglament va standartlarni majburiy talablariga to'laqonli mosligi yuzasidan birinchi o'rganishlarni o'tkazib boramiz. Birinchi turdagi mahsulotimiz Pure Milky savdo belgisi ostidagi smetana mahsuloti. Bu mahsulotimiz ishlab chiqaruvchi korxona Samarqand viloyatida joylashgan bo'lib, Pure Milky Works mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotni tamg'alanishida quyidagi ma'lumotlar mavjud. Mahsulotni tarkibi to'g'risida, saqlash sharoitlari to'g'risida, ishlab chiqarilgan sanasi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan. Shuningdek, mahsulotda shu manipulyatsion belgilar, ya'ni quyosh nuridan saqlash to'g'risidagi va yomg'ir va shu turdagi joylarda saqlash tavsiya etilmasligi to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan. Mahsulotni oziqlilik qimmatlari ko'rsatkichlari ham ko'rsatilgan. Bu mahsulotimiz tegishli standartning tegishli bandlariga ko'ra mahsulot tamg'alanishi amaldagi standart talablariga to'liq mos keladi. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz bu Kamilka savdo belgisi ostida sotilayotgan smetana mahsuloti. Bu mahsulotimiz tamg'alanish to'g'risidagi dastlabki ma'lumotlarni berib o'tamiz. Mahsulotimiz tarkibi, ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddatlari to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan. Shuningdek, qadoq ochilgandan so'ng qancha muddatda saqlash kerakligi to'g'risidagi ma'lumotlar ham ko'rsatilgan. Shuningdek, ush quyosh nuridan saqlansin kabi belgilar, ya'ni manipulyatsion belgilar ko'rsatilgan. Bu mahsulotimiz ham tegishli standartning tegishli bandlariga ko'ra tamg'alanishi to'liq mos keladi. 3-chi turdagi mahsulotimiz SC savdo belgisi ostidagi smetana mahsuloti. Bu mahsulotimiz Milkalino Products korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Mahsulot tamg'alanishida dastlabki ma'lumotlarni berib o'tadigan bo'lsak, tarkibi to'g'risida ma'lumotlar ko'rsatilgan, ishlab chiqarilgan sanasi qadoq yuzida ko'rsatilgan. Lekin ushbu mahsulotimiz tamg'asida qadoq ochilgandan so'nggi saqlash sharoiti va muddati ko'rsatilmagan. Shuningdek, mahsulot tamg'asida tegishli manipulyatsion belgilar ko'rsatilmagan. Bu mahsulotimiz amaldagi texnik reglamentning majburiy talablariga mos kelmaydi. Ushbu mahsulotni ishlab chiqaruvchisiga Davlat nazorati departamenti tomonidan tamg'alanishi borasida yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan tegishli ko'rsatma xatlari yuboriladi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Smetana ochilganidan so'ng faqatgina 2 kun saqlanishi mumkin.
Saqlash vaqtida mahsulot turgan joyining harorati ham ahamiyatli albatta. Agar harorat rejimi buzilsa, mahsulot zararlanishi tabiiy. Bunday holat nafaqat chakana savdo tarmoqlariga, balki uy sharoitlariga ham tegishli. Xo'sh, uy sharoitida smetanalarning sifatini qanday aniqlashimiz mumkin? Mutaxassisga yuzlanamiz. Smetana mahsulotlari sut mahsulotlarida nordon sut mahsulotlari hisoblanadi. Nordon sut mahsulotlari klassifikatsiyasiga kiradi. Smetana asosan ishlab chiqarish texnologiyasida asosan pastirlangan qaymoqdan olinadi. Bundan tashqari quruq sut, quruq qaymoq va sutning o'zidan ham qaymoq qilingan holatda undan keyin smetana ishlab chiqariladi. Uni yog'lilik darajasi bo'yicha asosan 10%dan 25%gacha ishlab chiqariladi. Lekin hozirgi kunda yog'liligi bo'yicha 5 ta turga bo'lingan. Mana shu yuqori yog'lilik darajasi 35%gacha ham ko'rsatilgan. Eng kam yog'liligi 5%gacha belgilangan. Hozir bizlarda smetana kamelkamizniki yog'lilik darajasi 20%, SC'niki 15% va uchinchisi pur milki 20%li smetana. Bularda asosan ochishdan oldin birinchi o'rinda bularga ahamiyat berish kerak. Saqlash temperaturalari asosan 4 gradus optimal hisoblanadi, 4-8 gradusda saqlanadi, 10 gradusdan oshib ketmasi kerak. Xo'p, saqlash muddatlari berilgan bo'lishi kerak, yog'lilik darajalari ko'rsatilgan bo'lishi kerak, smetana qanaqa mahsulot turligi, ya'ni smetana deb yozilgan bo'lishi kerak, firmani nomlari, foiz miqdorlari va ishlab chiqarilgan sana va saqlash muddati qancha sanagacha bog'liqligi dog' ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Bundan tashqari yog', oqsillar, mineral moddalar, boshqalar qo'shilganliklari ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Smetana ishlab chiqarishda bular boyitilgan holatda ham ishlab chiqariladi. Ya'ni vitaminlashtirilgan probiotikli, prebiotikli, ya'ni funksional holatda smetanalar ham mavjud. Va o'shalar qo'shilgan bor bo'ladigan bo'lsa, bu narsalarning miqdori ham ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Hozir uy sharoitida organoleptik sifat ko'rsatkichlarini tekshirish yo'llarini ko'rsatib o'tamiz. Birinchi o'rinda vizual organoleptik ko'rsatkichlardan birinchisi vizual ko'rsatkich amalga oshiradi, ya'ni ko'rish orqali uning tashqi ko'rinishini ko'rishimiz kerak. Ochilishda ahamiyat berish kerak. Ehtiyot bo'lib ochishimiz kerak. Ya'ni chayqat bormasdan. Bular asosan qaymoqdan ishlab chiqarilganda sovuq holatda ishlab chiqariladi, ya'ni sovuq qaymoqni 22-26 gradusgacha sovutilib, keyin sut bakteriyalari, termofil streptokokklar, laktobakterik streptokokklar qo'llanilib, sovuq holatda 6 soatdan 16 soatgacha yetiltirish jarayonida chiqariladi. Shuning uchun bular qaymoqqa nisbatan quyuqroq holat, ya'ni viaskisi quyuqroq bo'ladi. Rangi asosan rangi ahamiyat beradigan ko'radigan bo'lsa, 25-30 santimetr uzoqlikda ko'rish kerak va unda yorug'lik nuri yaxshi ta'sir qiladigan joyda ko'rishimiz kerak. Rangi krem va oq rangda bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni quyayotganimizda ham past ham, oxiri ham yoki bosh qismlari ham bir xil attinkaga javob berish kerak. Hamma joyi bir xil rangda bo'lishi kerak. Hozir mana ahamiyat beradigan bo'lsak, rangi sifat ko'rsatkichlariga, vizual ko'rsatkichlariga javob beradi. Ya'ni krem va oq holatda. Ikkinchisi SC brendi ostida ishlab chiqarilgan 15%li smetanamiz. Bunda ham rangi qovushqoqligi bir xil holatda turibdi. Bunda ham mana ko'rganimizda krem va oq rang bir xil. Endi bularni ta'm va hidini aniqlashda asosan bu sut mahsulotlarimiz sovuq holatda iste'mol qilinadi va saqlash temperaturalari ham 10 gradusdan oshmagan bo'lishi kerak. Optimal 4-8 gradus aytib o'tgandik. Lekin sovuq holatda iste'mol qilinganda va sovuq holatda ta'mini tatib ko'rganda, hidini hidlab ko'rganda
dastlabki sutga xos bo'lgan qaymoq va sutning hidi kelib turish kerak. Shu holatda kuzatiladi. Issiqlik suv bersak, 30-35 gradus issiqlik bersak, begona qo'shilgan qo'shimchalar bo'lishi mumkin. Har xil masalan, sut yog'ini o'rniga palmay masalan o'simlik moyini ishlatgan bo'lishi mumkin. Mana shu moylarning hidlari, yog'lari begona qo'shilgan oziq-ovqatga ruxsat etilmagan yoki tegishli ko'rsatkichdan oshib ketgan qo'shimchalar bo'lsa, o'sha hidlari va ta'mlari keladi. Shuning uchun bularni sovuq holatda, sut mahsulotlarini sovuq holatda iste'mol qilib, sovuq holatda yeb ko'rib, unga taktil usulini berib bo'lmaydi. Ya'ni ta'mini va hidini aniqlab bo'lmaydi. Shuning uchun har birini 30-35 gradusgacha suv hammomida qizdirib olib, qizdirib olgandan keyin hidini hidlab ko'ramiz va shu holatda ta'mini tatib ko'ramiz. O'shini sifat ko'rsatkichiga to'g'ri kelishi yoki kelmasligini aniqlaymiz. Demak, birinchi mahsulotimizdan kerakli miqdorda suv hammomiga qo'yish uchun kerakli miqdorda solib olamiz. Ikkinchi mahsulotimizdan ham xuddi shu tartibda amalga oshiramiz. Laboratoriyada tekshirishda talablar bor. Bu 20 gradusdan oshmagan holatda xona harorati 20 gradus plus minus 2 gradusdan oshmagan bo'lishi kerak. Lekin uy sharoitida bu narsa kuzatilmaganligi uchun hamma narsamizni taxminiy miqdorda olyapmiz va temperaturamiz ham hozirgi 20 gradusga to'g'ri kelmaydi. Sut mahsulotlarini deyarli sovuq holatda saqlanadigan mahsulotlarimizni sovuq holatdagi o'zini ko'rsatkichi 4-8 gradusgacha sovutib olish kerak. Men bularimiz hozir xolodilniklarda 4 gradusgacha sovutib olganmiz. Endi bu yoqda ta'm va hidini aniqlash uchun 30 gradusga yetkazib oldik. Endi buni ta'mini va hidini tekshirib ko'ramiz. Bu birinchisi. Mana sovuq holatdagini shunday holatda hidini aniqlaydigan bo'lsak, bu sut kislotali, ya'ni nordon sut mahsulotlariga xos hidga ega turibdi va sutning ta'mi ham hidi ham kelmoqda. Xo'sh, hozir qizdirgan holatimizdagi qanaqa? Bir xil bo'lishi kerak, chunki begona qo'shilgan qo'shimchalar bo'lsa, o'shalarning hidi 30-35 gradusda chiqadi. Agar qo'shilmagan bo'lsa, bu narsa dastlabki sovuq holatdagi hidga xos bo'ladi. Mana bunda ham qizdirganimizda ham bir xil hidlar. Endi ikkinchisini ko'ramiz. Bunda ham sut kislotali mahsulotligi bilinib turibdi. Ikkinchi brendimiz ham ikkalasi isitilgan holatda ham sovuq holatda ham bir xil. Organoleptika o'zi talablarida mana shu hidlar bo'yicha o'zi standartlar bor. Har xil hidlar tayyorlanadi. Gulda masalan 7 xil ifori, 30 xildan ortiq hid turlari bor. Mana o'shalar standart holatda tayyorlanib, keyin uni degustator, ya'ni ekspertlar shuni tekshiradigan degustatorlarga talablar bor. Mana o'sha talablarga bajargandan keyin to'g'ridan-to'g'ri mahsulotlarni organoleptik tekshirish uchun ruxsat beriladi. Bunda ham sut kislotaliga xos hidga ega. Qizdirgan holatimizdagida bunda ham sut kislotasi xos hidga ega, lekin bunga nisbatan sovuq holatdagi nisbatan ozgina o'tkirroq. Ta'mni aniqlashda o'sha mahsulotni degustatorga qo'yilgan talablardan o'tgandan keyin destillangan suv bilan og'iz yaxshilab chayib olinadi. To'kib tashlanib, keyin bundan mahsulotdan tatib og'izda ushlab turiladi. Ya'ni tilda uchi shirindi, orqa qismi achchiqdi va yon qismlari sho'rva nordonida sezganligi uchun ozroq ushlab turiladi. Qaysi tomon yaxshi sezayotganligi va ko'proq sho'rroqmi yoki nordonmi kesilligimi, ya'ni ternerligi, kislotalik oshib ketganmi, mana shu holatlarni aniqlaydi.
Ve ikinci anıqlaştı ham, yani su bilan ağız çayıp taşlanıp, su keyingi jarayonni ketma-ket amalga oshiriladi. Yakuniy xulosa qiladigan bo'lsak, hozir sizlar bilan vizual va taktik usullarni amalga oshirdik. Vizual usullarda hammasi SC, kamerka va pormerka hammasi bir xil однородный massa, oqligi, rang ko'rsatkichlari hammasi javob beradi bir-biriga, o'ziga me'yoriy hujjatlarga mos ishlab chiqarilgan. Xo'p, hidi bo'yicha keladigan bo'lsak, hidi bo'yicha sovuq holatda va 30 gradusda suv hammomni qizdirib ko'rgan holatlar hidi bo'yicha aniqladik. Hidi bo'yicha aniqlaganimizda kamerka va essilardagi sovuq va issiq holatda bir xil begona hid moddalar sezilmadi. Pormelkada ham xuddi shunday, faqat sovuq holatdagisida ya'ni kislotaligi nordonlik hidlari, ya'ni sut achitqili mahsulot bo'lgani uchun kuchsizroq qizdirganimizda ozgina kuchliroq holati sezildi, lekin begona qo'shimchalar qo'shilmagan. Mamlakatimizda smetananing saqlanish muddati qoida tariqasida 72 soatni tashkil etadi. Import qilingan mahsulot esa maxsus issiqlik bilan ishlov berilishi tufayli 2 oygacha saqlanishi mumkin. Smetanada bir necha vitaminlar: A, Y, S, PP, B, shuningdek sink, temir, mis, manganez, yod va fitor kabi minerallar mavjud. Qolgan ma'lumotlarni shifokordan eshitganimiz ma'qul. Smetanada agar e'tibor bergan bo'lsangiz, kosmetologiyada ham keng foydalanadi, sababli u terini mustahkam, ravon, tekis, chiroyli bo'lishiga ham yordam beradi. Ayollarimizga ham maslahat berishimiz mumkin. Smetanadan niqoblar tayyorlasangiz, ajinlarni oldini olib, yuzni, terisini oqartirib, ayniqsa jigaring, har xil sepkillar va dog'larda ham davolashda birinchi o'rinda turadi. Iste'mol qilishga keladigan bo'lsak, smetanani uni tarkibida yana oqsillar bor. Oqsil biz bilamiz, har bitta kletkamizni tuzilishida, o'sishida kerak bo'lgan eng asosiy moddadir. Shuning uchun smetanani biz qo'rqmasdan nonushtaga har kuni iste'mol qilsangiz bo'ladi deb ayta olamiz. Chunki smetanani zarar tomoniga qaraganda foydali tomonlari ko'pdir. Lekin shunday kasalliklar borki, ya'ni xuruj qilgan paytda ayrim kasalliklar, oshqozon ichak trakti kasalliklari, gastrit, oshqozon yarasi, gepatit, pankreatit, xolistit, toshli o'ttosh kasalliklari xuruj paytida smetanani vaqtinchalik iste'mol qilmasangiz bo'ladi. Texnologning fikrlarini eshitdik, ammo eng asosiy xulosa natijalarini laboratoriya tahlili orqali bilib olishimiz mumkin. Demak, laboratoriyaga topshirilgan 3 xil tadbirkor tomonidan ishlab chiqarilayotgan smetana mahsulotlari talab darajasidami yoki kamchiliklar bormi? Hozir bilib olamiz. Navbatdagi sifat nazorat ko'rsatuv uchun savdo nuqtalarida aholi uchun sotilayotgan 3 xil savdo belgisi ostidagi smetana mahsulotlari, ya'ni O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan Kamilka, SC va Pure Milk smetana mahsulotlari sanitariya xizmatining qoshidagi bakteriologik va kimyoviy laboratoriya tahlil natijalari bo'yicha belgilangan me'yoriy hujjatlarga mos kelishi va iste'molga yaroqli ekanligi aniqlandi. Bizning sifat nazorati va ilmiy tadqiqotlar markaziy laboratoriyamizga mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan ishlab chiqarilgan 3 xil smetana mahsuloti sinov uchun olib kelindi. Bu mahsulotlar Kamilka, SC va Pure Milk savdo belgisi ostidagi smetana mahsulotlari. Biz bu 3 turdagi mahsulotlarni organoleptik sifat ko'rsatkichlari bo'yicha baholaganda, bu 3 turdagi mahsulotimiz bir xil massaga ega bo'lgan sut mahsulotiga xos bo'lgan ko'rsatkichlarni ko'rsatdi. Fizik kimyoviy tahlil natijalariga ko'ra, birinchi raqamli Kamilka savdo belgisi ostidagi smetana mahsulotimizning yog' miqdori 20.4%, oqsil miqdori 1.4%, quruq yog'sizlantirilgan sut qoldiqlari miqdori 3.8%, antibiotik sinovlari bo'yicha leomitsin, tetrasiklin, streptomitsin, penitsilin antibiotik qoldiqlari aniqlanmadi. İkinci raqamli SC savdo belgisi ostidagi smetana mahsulotimizning yog' miqdori 15.6%, oqsil miqdori 1.3%, quruq yog'sizlantirilgan sut qoldiqlari miqdori 3.6%,
antibiyotik qoldiqlari bo'yicha leomitsin tetrasiklin gruppasiga mansub bo'lgan hamda streptomitsin penitsilin antibiyotiklar miqdori aniqlanmadi. 3-chi mahsulotimiz Pure Milky savdo belgisi ostidagi smetana mahsulotimiz yog' miqdori bo'yicha 20.6% ni, oqsil miqdori bo'yicha 1.5% ni, quruq yog'sizlantirilgan sut qoldiqlari miqdori bo'yicha 3.6% ni, antibiyotik qoldiqlari bo'yicha ya'ni levomitsin, tetrasiklin, streptomitsin va penitsilin antibiyotiklari bo'yicha sinov olib borganimizda bu mahsulotimizda ham antibiyotik qoldiqlari aniqlanmadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu uch turdagi smetana mahsulotimizi belgilangan me'yoriy talablarga muvofiq deb topildi hamda sifat nazorati va ilmiy tadqiqotlar markaziy laboratoriyasi tomonidan iste'mol uchun yaroqli deb hisoblanadi. Guvoh bo'lganingizdek, namunalarning tahlil natijalari ijobiy ko'rsatkichlarni namoyon etdi. Biz laboratoriyalarga topshirgan smetanalarning uchalasi ham talab darajasida va iste'molga yaroqli deb topildi. Bu albatta qonarli hol. Ana shunday fidoi va o'z ishiga mas'uliyatli tadbirkorlar safi ko'payaversin deb qolamiz. Biz esa hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.